Yiqilib tushishingga nima qil endi? 5 ketaymi? Huh. Qalaysan? Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana issiqlarda chiqdi ko'chaga. Qana bir issiqni ko'ringlar qanaqa bo'lishini. Уже kiyinib mototsiklga o'tirib, mototsiklni yoqaman degunimcha уже ishoninglar. Cho'tki bo'lib oldim bori. Deb kulmayapman, yig'layapman. Kulishim bilan yig'lashim bir xil. Qani probka yo'q-u? Men o'yladim ko'chada mashina bo'ladi. Hey, hey, hey. Suv sepmang ham aka. Aka joningiz sog' bo'lsin. Maza qilib suv sepdingiz. Orqangizda kelyotgandim. Yaxshi chiqsa-yu. Charchamadingizmi aka? Issiq sizniki ham, ha? Ha, bizlarniki bir xil mashinamiz aka. Ish bo'lsin-da aka. Charchamang. Qarashmadi ya, qarashmadi. To'xtatishsin, bitta gapim bor deb. Vur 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 qilaman, to'xtatishmadi.